Assalomu alaykum hammaga, do'stlar. Bugun sizlar bilan 6854 ta balansga to'ldirib oldik. Bugun yangi butpas degan, yangi butpasni ham kuchaytiramiz и sovg'alarni olamiz, bo'ldi. Agar sizlar ham deb qilmoqchi bo'lsa, tepadagi plyusdan bo'lsa, sizlar bu yerda bank kartadan Uzcard, Humo, Payme и Steam ham bor, bo'ldi. И promokod degan joyiga, bolalar, CV20 ni kirsanglar, bolalar, sizlarga 20% bonus qo'shib beradi, bolalar. Masalan, 100 ming so'm tashlamoqchi bo'lsanglar, 120 ming bo'lib tushadi, 20% qo'shib beradi. Так, unda hozir omadimizni sinab ko'ramiz, bolalar. 699 talik ochamiz. Bitta. Yana hozir bizga nima tushar ekan? Bu AKM berdi, нормальный bu AKM ham. Desam, yolg'on gapirgan bo'laman. Mana bu atak 28 700 coin turar ekan. Bitta o't, bitta o't, bitta o't. Ay. 11 mingga tushmoqchi edi. Yana bitta ochamiz. Ha, yana bitta, yana bitta. И yetkazib chiqib ketamiz. Так, endi sizlar bilan PUBG ga o'tib. 799 talikdan bitta ochamiz boshidan. O 1000 mi o'shanda tashlang. Да, 2300. Нормальный bo'ldi. Endi bundan chiqamiz. И mana bu keysdan ochamiz. Yana 699 talik keys. Qani, hozir bizga nima beradi, bo'ldi. O нормальный bo'ldi. 816. И bolalar, bitta obunachimiz pastdan sanduqni, o'shani keys ochib ko'ring degandir. Так, qani edi sanduq keysi? Mana. Sanduq keysidan 10 talik без пропуск ochamiz. Qani, hozir bizga nima beradi? Birinchisi yaxshi emas и bekorga chiqdi. Endi 5 talik ochib ko'ramiz. Tak, tak, tak. Вообще yedirib tashladi. Endi standoffdan ochamiz, bolalar. Так, endi standoffdan Neymar kesidan ochamiz. To'rttalik ketdi. Qani, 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 bizga bitta keramik ber, давай. Okey. Вообще minusga tiqib tashladi. Yana bitta ochamiz. Давай, yana. Afsuski, bermadi. Так, endi Free Fire'dan 299 tel ochamiz. Bitta пропуск. Va yana пропуск, va yana пропуск, va yana пропуск. И keyin qochamiz, bolalar. Так, endi bu yerdan nima kes ochsak ekan? Minimal bu yerdan 10 ta ochamiz. Qani, ketdik. Qani, hozir bizga nima beradi? Qani, qani, qani? Yo'q. Endi kichik xavf пропуск ochamiz. 1100. Yana ochamiz. Yaxshi, yana ochamiz. Nima bo'ldi? Yana ochaylikchi. 1200. Давай. 1500, yaxshi, нормальный bo'ldi. 1100. Так, endi sizlar bilan endi bu past sovg'alarni olamiz, bo'ldi. Bu pastimiz ham 26-daraja bo'libdi. Yaxshi. Нормальный. Buni olamiz. Buni ham, buni ham, buni ham, buni ham. Mana bu nimaga olinmayapti, men shunga tushunmayman. Burning the bridge that keeps us. I'm here and I'm feeling Yo'q. exaggerated. That's what you Nimaga aylanib turaveradi-da bu? O'rtasini o'chiramiz. O'rtadagini. 11. Rahmat. Bu бесплатно кейс berdi menga. Afsuski, 99. Yaxshi, 99 dan нормально berdi так. Так, bonuslarga kirib, mana buni almashtirib olamiz и yana bu pastga qaytib sovg'alarni olamiz. Mana bu sovg'ani olamiz. Ashal narxi katta yigitchalar, mana bu yerda 20 ming kartochkam bor. Yeyman. Ko'rdi boru, aylanaverib. Hech kimga yoqmaydi baribir. To'rt, uchta ochamiz без проблем bo'ladi. Buni Genshindan tushirib qo'yingda kartochkani. Yo'q. Onasi bo'lsa. Bitta ochaylik bunda. Ber bir. Bitta kartochka bir yana. Yana bitta. Yana bitta. Yaxshi, нормальный. Yana sotamizda. Tez o'tib, u Fed, u yangi кейс kelibmi? Fedi degan. Hadi. Qani 1 2 3 давай. Ketdi. 4000 ga o'tyapmiz bolalar, если что. Voy. Yana bitta ochamiz, давай. Qani, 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 давай, давай, давай. Dollar tush. Yana bitta ochamiz. Qani, давай, ey, ber, bunaqa qilma, iltimos, bunaqa qilma. Yibanmi bu jallab? Tez ochish bittalik. O'ziga qaytarib berma, bir plyus yetdi. Faqat minusga tiqib tashladi. Kamanni gulib. Endi Supra keysida ochamiz bo'ldi. Ketdi bittalik. Supra keysidan, так, давай, давай, нож, нож. Yana bitta ochamiz. Merry Christmas. Happy New Year. O'zilar qorong'i kesadi. 862 keldi. Bu 1800 ochamiz. Bitta. Ketdi, давай, Deagle keysidan bitta. Nimani ochsam minusga chiqadi. Ketdi yana. Yaxshi, 5 mingga tushib berdi. Bularni sotamiz. Endi Lamborghini degan keysni ochamiz bolalar. 1 2 3 ketdi. Qani, давай. Satrek tushib ber, satrek. Voy jalab. Ko'rdinglarmi bola, Save20 promokod eng omadli promokod. Давай buni endi 100 chiqazamiz bolalar. Endi o'tamiz. И нормальный foyda qildik bolalar. Qani endi PUBG. Так. Yo'q, 30 ming balansni chiqaraman bolalar. 30 mingga qancha bo'lar ekan? 20 hozir aytaman. Общий 25 ming, плюс минус 25 ming UC bo'lar ekan bolalar. И 17 ming balans yana o'zimizga qoldi bolalar. Ko'rasiz, eng omadli promokod Seviya promokodi bolalar. Nimaga deganda, mana shunaqa oxirida пиздец berib yuboradi. Endi PUBGdan Lamborghini keysini ochamiz. Bitta bittalik. Qani, qani, nima beradi hozir PUBGdan? Voy, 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 yaxshi, нормальный narsa berdi. 5900. Endi kichik hafta ochamiz. O't, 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 o't. Yaxshi. 6800 ta. Нормальный bo'ldi. Ko'rapsiz bola, eng omadli promokod Seviya promokodi. Endi yana bitta 8100 chiqaramiz. Mana bo'ldi. Yana bitta 8100 ketdi. Endi так. Bitta 10 mingtalik keys ochamiz. Keysga o'taylik. Mana shundan bitta keys ochamiz. Yuqori xavf ketdi, давай bo'ldi. Qani, hozir bizga nima beradi, ko'ramiz. Qani, o pichoq berdi. 10 minglik pichoq berdi. Нормальный bo'ldi, нормальный. А то umid qilmaydi. Endi kichik hafta bitta ochamiz. Qani, qani, qani. O, buni ham pichoq berdi. 7500 ekan. Endi o'rtacha hafta bitta ketdi, bolalar. U бабушка, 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 voy jarrat. Бабушка tushmoqchi edi. 7700 balans qoldi, bo'ldi. Endi bunga, bolalar, sizlar uchun, sizlar uchun o'zim uchun bitta kreditga olamiz. 7057 balansga bitta нормальный olaman hozir. USB поток olsam ekan? Ha, USB поток olaman. Ko'rapsizlar, bolalar, 35 000 UC ham oldik и bitta поток, немного поноженный поток ham oldik, bolalar. Sizlarga eng omadli promokodni ko'rsatib o'taman, bolalar. Bu yerda shu yerga kirasizlar, SEV20 qilib turib terasizlar va to'ldirasizlar, sizlarda ham mana shunaqa omadli bo'ladi, bolalar. И hammaga xayr, video shu joyda tugadi, bo'ldi.